Hazreti Usmon radhiyallohu anhu Madina shahrida bir kambag'allik payti bo'lib qoldi. Shunda Hazreti Usmonning moli keladi. Moli keladi. Butun Madinani boy savdogarlari Hazreti Usmonni o'rab olishadi. Shunda Hazreti Usmon aytadiki, "Mol olasizlarmi? Ha, olamiz. Qancha foizga olasizlar?" dedi. "1 foizga" dedi. "Yo'q, bermayman." dedi. "2 foizga olamiz" dedi. "Bermayman." dedi. "3 foizga olamiz" dedi. "Bermayman." dedi. "4 foizga olamiz" dedi. "Bermayman." dedi. "Ey Usmon, qancha foizga sotasan?" dedi. "Men aytgan foizga ola olasizlarmi molni?" dedi. Ya'ni 10 foizga kim oladi deydi, hamma boy o'tiribdi. 700 foizga kim oladi dedi. 10 foizga olmagan 700 foizga oladi. 700 foizga oladigan xaridorim bor dedi. Boylar endi Madinani, Madina shahrini elitalari bo'lganda bular. Gapi gap bo'lgan, aytgani aytgan bo'lgan. Hamma qiziqib qoldi. Kim ekan deydi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. كمثل أنبة سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة من الله بلن صعود وقلم برقى أن 700 مثل بعدك رب بلن صعود وقلم من أشوك يجمال مدينة أهلك هدية بيت يارك ترقات وقلم چونك أشفى يتم مدينة كم بغالي من أشو جاينا بالنرسان إعلان قوي مخشمان صعود وقلم keçe bir savdogarga aytsam, "Ha, nima qilay endi? Men ham shuni bozordan shu narxga oldim" deb uni kirayini qildi. Unga borsiz, u ham aytadi, "Men ham ertalab shu narxga olganman" deydi. Qimmatchilikni sezyapsizlarmi? Ramazon kirib qimmatlab ketdi hamma, bildinglarmi? Pomidordan tortib qulpinaygacha, go'shtdan tortib nongacha. Endi go'shtlar ba'zi joylarda o'sha-o'sha-yu, oramizda qassoblar bo'lsa, men shu narsani aytamanki, mana bu yuqorida meni o'qigan oyat Ramazon oyida Allohni sahobatlikka tutib ketadi. Bir kunda 70 ming odamni Xudo taolo ozod qiladi do'zoxdan. Alloh taolo jannat eshigini keng ochib qo'yadi. Alloh taolo do'zox eshigini yopib qo'yadi. Umr bo'yi Allohga osiylik qilgan kofir o'lib qolsa ham Ramazonda uni Ramazon chiqquncha azoblamaydi. Hisob kitob qilmay turadi. Allohni sahobati. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ramazon oyi kelganda sahobatlikka tutib ketadilar. Qo'lidagi bor narsalarni beradilar. Mana ko'ryapmiz, shahrimizda ko'p joylarda sahovat peshi odamlar Ramazon kirishi bilan portalga un yog'larini solib tarqatdi. Viloyatimizni qaysi bir shaharlarida ba'zi bir guruh taksistlar bekorga Ramazonda xizmat qilamiz dedi. Sahovat oyida odamlar sahovatli qilyapti. Oramizda qassoblar bo'lsa aytaman, birodarlar 10 so'm bo'lsa ham mana shu oyda tushirib qo'ying. Tavakkal qiling. Sizni barakotingiz sifralarda emas. Sizni barakotingiz o'sha yerdagi summada emas. Alloh uchun Ramazon oyini hurmatidan nech pul hozir qo'y go'shti? Nech pul qo'y go'shti? 340 mi? 320 mi? Xo'p. Kim Alloh uchun Ramazon oyi ichi mana shu 300 so'mdan sota oladi? Bormi qassoblar oramizda? Qassob bormi? Yo'q ekan. Agar qassoblar bo'lsa yetkizaylik. Alloh uchun mana shu oyda u zarar bo'lmaydi. Alloh taolo qani kim men bilan savdo qiladi, biriga 700 ni beraman deb. Ramazon oyi bitta qilingan yaxshilikni 700 misli yozadigan oy. Nima uchun endi aynan biz Ramazon oyida ro'zadorlarga zulm qilishimiz kerak? Nima uchun barakot oyida, mehr-muruvvat oyida, sahovat oyida ro'zadorlarning pulini shirishimiz kerak? Nima uchun? Un sotganlar bormi? Yog' sotganlar bormi? Ozaytirib qo'yinglar. 10 so'm bo'lsa ham tushib qo'ying. Alloh uchun barakotini Alloh taolo beradi sizga. Alloh beradi sizga. Mana qarang, bir holatni aytaman. Achinarli holat birodar. Uyat bu narsani aslida o'z aytish uyat. Yahudiylar ham, majusiylar ham, nasroniylar ham hamma din vakillarini mana biz ma'lumotlarini o'qidik, shuni tasdiqlangan ekan. Xohlasanglar bir kavlab ko'ringlar. O'zlarini diniy marosimlarida hamma yo'g'ini bekorga tarqatar ekan. Bekorga tarqatar ekan. Nimaga endi musulmon bekorga? Bas, biz bekorga demaymiz birodarlar. Ramazondan avvalgi oyda sotayotgan narxni ham sotib qo'yishingiz o'zi insof. Unaqa bo'lmayapti endi. 20 so'm, 30 so'mdan ustiga qo'yib olibdi. Bu mumkin emas-ku. Mana shu oyda imkoniyat qilib olaylik, mana shu oyda foydalanib qolaylik. Mana shu oyda
sahovat peşin odamlar bo'lyapti. Alhamdulillah hamma o'zi yutib keta oladi. Mana biz yuqorida aytgan Hazrat Usmon ham o'tib ketdi. O'sha paytdagi haligi savdogarlar ham o'tib ketdi. O'sha paytda Madina ahlida qashshoq bo'lgan kambag'allar Hazrat Usmonning molidan manfaatlangan kambag'allar ham o'tib ketdi. Hamma o'tib ketdi. Siz bilan biz ham o'tib ketamiz. Nima qoldi? Tarixda tilla sahifalarda nomlari qoldi ularning. Ular mana shunday dunyosini Alloh yo'lda berib yubordilar. Nima uchun 10 so'm, 20 so'mni foyda qilib, ertaga hayotda ko'ramiz nima bo'ladi hozir. Hayotda yana mindiraq ustiga musulmonmiz-ku biz, axir birodarlar. Mana shu sadoni hammaga yetkazish kerak. Qimmatlab ketdi hamma yo'q Ramazon oyiga. Alloh taolo qarang muhtasibni deydi. Ya'ni kechasi bilan hisob kitob qilib o'tirib, ertaga men 5 so'm, 10 so'm ustiga qo'yaman degan odamni o'yidagi Alloh bilib turadi. Shunga binoan cho'ntagingizdagi nasibingizni Alloh ko'paytirib qo'ya oladi birodarlar. Mana oramizda bir savdogar bo'lsa, ertaga 5 so'm qo'yib qo'yaman tamildoriga, kartoshkaga yoki bir odamlar doim olib turgan narsa, yoki go'shtga qo'yib qo'yaman, yoki qulpunaga qo'yib qo'yaman, yoki odamlar olib turgan narsa. Alloh taolo o'shani yarashasini sizga beraveradi. Lekin ana uni savdogarlar yutqizib qo'yyapti. Mana shu narsaga yaxshi e'tibor berib qo'ying.